Aynan mana shu 7 ta o'yinli turnirda sen ham hattoki bo'zlab ko'z yoshlaringni to'kkansan. Esingizdami 4-noyabr kuni Cristiano Ronaldo Piers Morgan bilan bo'lgan suhbatda jahon chempionati uning orzusi emasligini va bu shunchaki 6 ta o'yindan iborat oddiygina turnir ekanligini ta'kidlab o'tgandi. 19-noyabr kuni esa Cristiano Ronaldo jahon chempionatiga chiqqan jamoalarning yetakchilari tasvirlangan FIFA plakatida kiritilmadi. Uning o'rniga esa Bruno Fernandes qo'yildi. 20-noyabr esa muxlislar bu postni yondirib yuborishdi va Cristiano Ronaldoni so'rashdi. Keyin esa FIFA bu postni o'chirib tashladi. Ronaldo, seni yaxshi ko'raman va tanqid qilmoqchi emasman. Sen balki bu turnirda 6 ta o'yindan iborat oddiygina turnir deb hisoblarsan, ammo bu turnirda eng muhim, eng unutilmas hissiyotlar gavdalanadi. To'g'ri, 7 ta o'yinda o'ynarsan, ammo unda Iniesta kabi futbolchilar depressiyani yengib, jamoasiga unutilmas onlarni taqdim etishadi. Ba'zilar bu 7 ta o'yin uchun o'z martabalaridan ham kechishadi. Hattoki mana shu 7 ta o'yin sababli muxlislari tomonidan otib ham o'ldiriladi. Aynan mana shu 6 ta o'yinni deb Zidan kabi futbolchilar tarixdagi eng yaxshisi deya eslanadi. Garchi o'zlari juda ham katta xatoga yo'l qo'yishgan bo'lsa-da, eslanaveradi. O'sha 7 ta o'yinning birida futbolning otasi deya qaraluvchi davlatlar sharmanda-yu sharmisor ham bo'ladi. Aynan mana shu 7 ta o'yinda biz tarixdagi eng yaxshi finalni, balki tarixdagi eng yaxshi o'yinning ham guvohi bo'lamiz. Aynan mana shu 7 ta o'yinda 3 million aholisiga ega bo'lgan Xorvatiya mo'jiza ham ko'rsatishi mumkin. Aynan mana shu 7 ta o'yinli turnirda sen ham hattoki bo'zlab ko'z yoshlaringni to'kkansan, chunki sen bilasan bu shunchaki 7 ta o'yindan iborat oddiy turnir emas ekanligini. Ha, bu sen uchun 6 ta 7 ta o'yinlik oddiygina turnir, lekin bu futbolni haqiqiy yurakdan sevadigan katta bir davlatning 34 yillik ushalmas orzusi ham bo'lishi mumkin. Shuni unutmasang bo'ldi, Cristiano.